Ben işte terleyeceğim, boruş gereği. Hazır. O eşler sahip kim yaptı ya? Ha, mali pop kalanı koyuyla, hazır hap kep kaladı. Aha, koy sen amcanı bala. Aynen, git, otur ile. Hazır hap geladı. Tayyar mesle deyin de hasta ile hap geladı. Hop. Hemenler sen aldı ile mi? Ha. Hiç nasıl sesten çıkmadı mı? Yok. Ha? Esinden çıkıp kalış, adetin var sana. Sal değil mi? Hı. Anlığa, böyle de. Ha, Şerin esinden mi? Ha. İçinde ha? Kanı başını etkin çık. Her hınarının özce vardır hıdı bilgisayarı. Yok, hıdımaz. Hıdı. Şaşılmazdan okuyun şiiri, bala. Hı. Her hınarının özce vardır hıdı bilgisayarı. Yala hıdı da vattı ya. Hıdı. Hıdı. Başkattan. Her hınarının özce vardır hıdı bilgisayarı. Nava hanedan gelen hamur turuşunun ısı. Usta hane yanıdan ötüp kalsın ki, eğer yeni tahta payrağı hıdı demek batıya. Yine hıdı dedin. Fakat tez okuma. O şu usta hane de kitvatken de o şu nanı hıdını sıkıgın. Nanımız kanakı hıdı zor ha? Ha. Ha. O şu anki hıdı demezden, hıdı de şaşırmazdan okuyun. Geliştik mi? Uyağı esinde ha? Ha. Ha. Yumuşağı var, katlı var. Ha? Hmm. Bu oldu. Kim yaptı? Karagin kili yaptı mı kini? Vay, yok. Yok. Otur. Mayla, hızlı mı kılamız? Mama sapçı, de kılamız. Ana bu pulu al. Çünkü genge sal. Tanafus payıda sinini alıp, iki el ele oturup alıp, kanilerini tuy kız valiyle. Geliştik mi? Çünkü genge saval pulu. Bu oldu. Kim yaptı? Gittik. Ki kız var. Bu namın çok ağır ha? Vay içki taş salgamız sen. Yok, hamas kitap. Kitap? Daftar. Vay vay. Vay ağır eken, ben özüm kurtarıp gitmem. Koy. Bu mıydı sence? Ana balamı ki yengil eken sizki. Canım, çıralıyligini. Popkalarını. Gittik. Hani? Yürüyle. Assalomu alaykum ayı. Aleyküm assalom. Uxlab qopman. Bola. İkkita yosh bola nonushta qilmasdan maktabga ketdi. Bu nima qilganingiz? Shuni vaqtliroq olib kelsangiz bo'lardi-ku. Ha, kecha o'zim tayyorlayman desam, qo'ymadingiz. O'zim tayyorlayman, oyijon qo'ying deding. Men poylab o'tirdim, bola och ketdi-yu. Namuncha ko'p gapirasiz, ayı. Uxlab qopman deyapman-u. Ki ben sizin nevaralarınızı çok değerli bir işe mecburman mı? Bu ne dediğiniz bolam? Mecburman, mecburmaz mı dediğiniz? Üyelmişsiniz mi kızım? Akır ular ham, kutu sizi bolezge okşagın yeni nevaralarım. İkkelesi yap. Sizge karış vanman, bolam ki karı yapman. Ha kızım gelin yordan bir işim kereyim mi? Kızım uç vayge okuşge gitti bilesiz. Ha o erkek kişi bollardın barbir epli almaydı. Ha beni yordamim hozir triligida tegmasa qachon tegadi o'zim tayyorlayman shuni olishdan. Oyi. Sizning navarangiz bo'lsa meni bolammi? Bular birinchidan meni bolam emas. Ikkinchidan sizga necha marta aytishim kerak, ha? Men majbur emasman uyqudan qolib bolalaringizga choy tayyorlab berishga. Men olib kelib oldingiz, o'zini uyda yashasa bo'lardi-yu, oyi. Majburlab olib kelib olgansiz. Ittilabda mirlay yurib asabimni buzasiz, ha? Can, siz gelin mi? Ab geldim. Kuz başlandı. Limon hasılını hem yığıştırış başlandı. Çıda acayip meyvede. Ey Allah kudretiyle örgüleyin.
Bujon, limonni juda ham foydali deysiz, shu to'g'rimi? Juda ham to'g'ri. Limon ko'p kasalliklarga davo bo'ladi-da, bolam. Bu shamollashni oldini oladi, shamollaganda davo bo'ladi. Oshqozon ichak kasalliklariga foydasi bor. Ayniqsa qon bosimi oshganlarni, darroq qon bosimini joyiga keltirib qo'yadi-da. Yana bir xususiyati bor. Reumatizmga ham. Reumatizm nimaligini bilasizmi? Yo'q. Oyoq og'ri. Oyoq, qo'l og'riydi-ku. Ana shularga ham limon foyda qiladi-da, bolajonim. Buning uchun har kuni limon suvida ichib turish kerak. Buvijon, limon suvi qanday tayyorlanadi? O'zim mana asal yeb o'tirdim. Menga qarang. Qaynagan suv olib keling bitta idishda. Tayyorlab ko'rsataman. Ichamiz ikkalamiz, maza qil. Xo'p, bo'ladi, buvijon. Mana suv, bujon. Qaynoq suvmi? Ha, qaynoq. Juda yaxshi. Ana endi bunga limon suvini yaxshilab siqamiz. Suvini ko'pligini qarang. Har kuni bitta limon iste'mol qilish odamni sog'lomlashtiradi, bolajonim. Ana, endi bunga asal solamiz. Ana. Buni har kuni ertalab och qoringa ichsa foydasi yaxshi bo'ladi. Buni ichgandan keyin nonushta qilsa bo'ladimi? Yo'q-da. Buni ichgandan keyin 1 soatdan keyin nonushta qilish kerak. O'zi nonushta bilan ham ichsa foydasi bor. Och qoringa ichsa natijasi tezroq seziladi, bolajonim. Ha, tushundim. Limonlarni olib qo'ysiz, ertalab ahli qilamiz, xo'pmi? Xo'p, bo'ladi, bujon. Bu so'rgilsin, asal qizim. Endi bu aytganlarim hammasi maslahat. Aytish oson, bajarish qiyin-da. Shunga qunt qilish kerak. Keling, ayi. Keldim, bolam. Ishlaring yaxshimi? Ha, rahmat, yaxshi. Ay, tova. Sen ham ichimdagini tohab deydiganlardan sana. Opayni bolalari kelgandan beri xotining o'zgarib qoldi. Oğlum, bir gaplashib qo'yasam, ha? Mayli, oy, gaplashib qo'yaman. Endi ozgina erkaroqda o'rganib ketadi. O'ylamang. Ha, bir tomondan gaping ham to'g'ri. Shu tavba qildim. Hayron bo'laman. Shu opayni ishxonasida malaka oshiradigan boshqa odam yo'qmi? Nimaga uni yuboradi? Bolalari hali kichkina bo'lsa, u yoqda bolalar ezilib ketdi, u yoqda erib bechira siqilib ketdi, bu yoqda sila ham xotirjamligi yo'qoldi. Qiynalganimiz yo'q. Hammasi joyida, oyi. Oy kun o'tib boryapti. Sabr qilaylik, o'tib ketadi. Keladi opam ham. O'ylavermang. Ola, faqat xotining
juda bir o'zgarib qo'pol bo'lib qoldi jon bola. Mayli, oyiga gapirib qo'yaman. Charchadim uni qosh qovog'iga qarab. O'g'lim juda ham bir hech unaqa qilmasdi. Bir qo'pol muomalada bir siltab tashlaydi bolalarning oldida. Yoshim ulug' katta bo'lsa g'alati bo'lyapman-da, bolam. Aytgin unga o'g'lim, iltimos. Ha, aytaman. Xo'p, xo'p, aytaman. Shu ko'p o'ylavermang. Ko'p o'ylasangiz siqilib qolasiz, keyin asabingiz buzilib qoladi. Ko'p o'ylamang. Xo'p, o'g'lim, harakat qilaman. Mayli, oyi, mana ishlarim bor edi. Olama. Xurshid, nega ovqatingni to'kib yeyapsan? Qayga shoshasan? Shoshmasdan yegin, to'kmasdan. To'kmayapman-ku. Gapni qaytarishini qarayla, mana to'kding-ku. Kinaya, men to'kmayapmanmi? Sana so'radimmi? Bijillamasdan ovqatingni ye. O'zim mopog'im. Ovqatingni ye. Jonga ham tegdilaring-ku. Ol, ol. Nuqul sana kelgandan buyon hamma yo ushoq, hamma yo rasvo. Nima gap, tinchlikmi? Ha, nega qattiq baqiryapsiz, ha? Ay, gapingizga quloq solishmayaptimi? To'polon qilishyaptimi, ha? Oyi, ovqatni to'kib yeyishyapti. To'kmay yegin deb o'rgatyapman, tarbiya beryapman. Tarbiya ko'rmaganlarga. Mayli, bola to'kib yeydi-ku. Ozgina to'kilsa to'kilibdi-da. Yaxshi gapirsangiz, to'kmasdan yeyishadi. Opasi, quloqi bo'lsa yaxshi gapiramanmi? Tarbiyasizlar. Je bo'lganingizdan keyin oldimga chiqasizlar? Kutaman sizlarni. Eshitdinglarmi? Boringlar. Ko'zim ko'rmasin. Hali unisiga asab qilaman, hali bunisiga asab. Yedilaring asabimni. Churva qila. Ol bolajon, ovqatingni o'zim o'rgatib ol. Durdona? Durdona? Ha, shu yerdamisan? Durdona? Oyim bilan bolalar ko'rinmaydi, tinchlikmi? Oyijon bolalarni olib aylangan chiqib ketganlar. Ha, yaxshi. Ha, xafasiz. Nasimjon aka. Keling, alohida bo'lib chiqib ketaylik. Voy. O'ylab gapiryapsanmi? Oyimni tashlab qanday chiqib ketamiz? Tashlab chiqib ketmaymiz-u. Mana bolalar bor. Navaralari bilan yashab turaveradilar. Hech ham zerikmaydilar. Bolalar bilan ovora bo'lib, bolalarga qarab kun o'tganini bilmay qoladilar. Onasi, bu gapni bir marta aytding, ikkinchi marta aytmagin, tushundingmi? Yana qovog'ingni yuvib oldingmi endi? Ket, bir hafta gaplashmaymizmi endi? Ha, sabr qilsang-chi. Yana qancha sabr qiling? A? Yana qancha sabr qiling? Ey, sabrni ham chegarasi bordur. Sen aytgan gap onasi menga to'g'ri kelmaydi. Oyimni yolg'iz tashlab keta olmayman. Ey, yolg'izlanib qoladilar. Hech ham yolg'izlanib qolmaydilar. Mazza qilib yashaydilar qaytanga. Nasimjon aka, men ham chunda odamlarga o'xshab orzu havas bilan yashagim kelyapti. Ey, bo'ldi qilgan deydiyoingni. Kiyimlarim tayyormish, ketaman. Sizga hamma narsa tayyor bo'lishi kerak. Men gapirganimda hech narsa yo'q. Thank you.
chiqam yapsam. Sekin sekin. Nimaga bichiga kirasan jonim? Ayol ichib ketdimi? Ayol qasil orda ichyapti. Kelinglar. Bo'ldi, kechir ayiqchan. Hadi otirmanglar. Yo'qlaydi ku. Mashqlar tutaveramiz. Nimadir deydimi? Ha? Orbatdimi? Ha? Voy, nima ketdi? Hozir opach bo'ladi. Kelinglar mashq qilamiz. Turinglar. Voy, yana otadi-ya. Kelinglar, turjon, mashq qilamiz. Birgalikda. Qarab turinglar, shoshilmasdan men bilan baravar qilasizlar, ha? Oyoqlarga. O'ng qo'ldan boshlaymiz. Ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Zo'rsiz-a? Endi qarayman, tinar so'rayman. 1, 2. Chiqmayapti. Yana bir marta kel. Bu mavnaqa. Bu quloq betda. Quloqing o'sha. Aha. Qam o'shadi, a? Endi almashtiramiz. Ketdi. Yo'q. Endi mavnaqa. Bu bilan buni. Voy, tavba qilmay, oyi. Quloqing. Namuncha shovqin qilaverasiz, nimalarni o'rgatyapsiz? Tavba qildim, nima qilsangiz mashlaringiz bilan qo'ring. Bir nima balolarni o'rgatmay bunga. Oldimga tush, chaqirsam ham eshitmaysan, tavba qildim. Qilayotgan ishini qaranglar bularni. Xudoyim. Ha, endi kuz kelishi bilan bolalarda shamollash holatlari ko'p uchrab turadi-da. Sababini bilasizmi? Ha, kuz. Kuzda havo keskin o'zgarib turadi. Bir issiydi, bir soviydi deganday. Bu jon, bolamni tez-tez shamollamasligi uchun nima qilsam bo'ladi? Ha, albatta bundan himoya qilish kerak. Bolaga alohida e'tibor kerak, parvarish kerak. Lobarxon, ularni kiyinishiga e'tibor qiling. Kuzda ko'proq nimcha kiydirganingiz yaxshi. Issiq kiyintirsangiz terlab ketadi. Undan keyin ovqatlanishiga e'tibor bering. Ayniqsa nonushtasiga, vitaminlarga boy ovqatlardan yedirish kerak bolalarga. Ha, demak bu paytda bolalarga juda e'tiborli bo'lishimiz kerak ekanda. Ha, e'tiborli bo'lish kerak. Ko'pchilik mana bu malina murabbosini shamollashni oldini oladi deyishadi. Ha, to'g'ri. Ko'pchilik shunaqa deydi, buvijon. Bu gap to'g'rimi? Albatta, malina murabbosi shamollaganda ham, shamollash oldini olishda ham ichsa juda foydali, lekin uni yana bir xususiyati bor. Qanaqa xususiyati ekan bu jon? Malina shoxlari barglardan damlaban qilib ichirilsa, tomoq yallig'langanda, og'riganda, shamollaganda juda foydali bo'ladi. Yo'q, buni bilmas ekanman. Yana bir narsa. Malina bargidan shoxlaridan, mevasidan tayyorlangan damlamani ichgandan keyin urab qo'ying, terlasin. Tushundingizmi? A, terlagandan keyin tanasidagi infeksiya ham chiqib ketadi. Ha, to'g'ri. Tushundim bu jon. Buni o'zimda ham qo'llab ko'rsam bo'lar ekan. Ozgina shamollab turibman-da. Ha, o'zingizda qo'llab ko'ring, Lobarxon, tuzalib ketasiz. Mayli, rahmat sizga, Ma'rifat buvi. Katta rahmat. Sog' bo'ling, kasal bo'lmanglar. Solihaxon qizim. Uf, hech narsa yoqmay ketyapti. Yo siz o'chiring, yo men o'chiray. Tavba qildim. Ha, tinchlikmi? Voy, mana ya, mana ya, pasaytirdim-a. Yo, ko'rgani qo'ymaysiz, yo mundoq gaplashib o'tirmaysiz. Odamga o'xshab. Nasimjon aka. Iltimos. Alohida chiqib ketaylik. Iya. Va bemalol yashaymiz, mundoq erkin bo'lib, buni nimasi yomon? Nimasi yaxshi? Voy, yaxshi tomoni ko'p. Sal mundoq erkinroq bo'lamiz. Har bir ish qilmoqchi bo'lsa, oyjon. Ko'chaga chiqsam maylimi? Oyjon, magazinga borsam maylimi? Oyjon, o'rtog'imnikiga borsam maylimi? Voy, hatto oyjon, ovqat yesam maylimi deyman. So'raladi-da.
Voy iltimos. Nafas olib yashaylik. Hozir ham nafas olyapsiz-ku? Erkinroq yashaylik deyapman, Nasimjon aka. Jonim ketib ketdi. Turdona, tushunsang-chi. Hali bunga tayyor emasmiz-da. Endi qara, ijara puli bor, bozorlik bor, kiyim-kechak bor. Hali unga oyligim ham yetmaydi-da. To'g'ri tushungan. Nima shundan qo'rqyapsizmi? Ha? Qo'rqqanim yo'q, yetmaydi. Qo'rqmang, mana men borman, u yordam beraman. Bunda yarmingizni ko'tarib, men ham ishlayman, Nasimjon aka. Amanda xotiningiz bor, nimadan qo'rqasiz? Xo'p, deng. O'ylab ko'rish kerak. Qachon o'ylaysiz? O'ylaymiz. O'z bolam deb qabul qilgan kelinim mensiz yashashni xohlab qolibdi. Axir topgan tutganlarim shulardiki-ku. Shular qiynalmasin deb o'zim uchun ortiqcha pul sarflamasam, nafaqamni ham bolalarim qiynalmasin deb o'g'limga bersam, xab narsa o'z bolalarim uchun desam ham men bu uyda ortiqchalik qilyapman. Men o'zimni onaman. Hamma narsaga ma'naviy haqqim bor deb noto'g'ri o'ylaganman shekilli. Durdonaning nega qovog'i ochilmaydi desam, gap bu yoqda ekanda. Uni mustaqil erkin yashagisi kelib qopdi-da. Meni borligimni o'zi ularga ortiqcha yuk ekanda. O'g'limchi? U qanday fikrda? Ha. Inson qaraganda shunaqa beqadr bo'lib qolar ekanda. Toba. Nima qilsam ekan? Axir bu vaziyatda yashab bo'lmaydi-ku. Nimadir qilishim kerak. Nimadir qilishim kerak. Nima qilsam ekan, a? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshidan oldingmi? Ha, rahmat. O'z yaxshidan oldingizmi? O'g'lim nima? Durdona ko'rinmaydi. Ha, Durdona oyasinikiga ketgan, bir 3 kunga keladi. Ha. Menga qara o'g'lim. Janjallashib qolmadinglarmi shuni? Yo'q-a, oyasini ko'rgani ketdi, hammasi joyida. Menga bir og'iz ham aytmabdi. Endi oyim shu sizga aytish shart emasdir. Menga aytdi-ku. Aytgancha opam qachon keladi o'zi? Ha, bir oy qoldi. Yaqinda kelib qoladi. Bir oy? Nega so'rayapsan? Ha, o'zim. Mayli. Hoy, yaxshi o'tiring, xo'p. Yaxshi bor, bolam. Ha. Bilmadim. Sog'indingmi? Juda ham sog'indim.
Men hem sağındım. Kineyim hem gittiler. Kineyim kayınçeki gittiler. Bilmesem. Yaşavarin, yapayım size. Ben boya buldum. Boya buldunuz mu? Yaxşı. Hop, indi tez işlerini tekrarlayımız. Kim birinci başlayın? Ben. Merhamet. Samarkand sayıda satke sadagirge 8888 sop salıq salasa. Oy. Salıq bilesen bile. Sen başkasın et. Muskan edemiz legemiz deken muskamak. Muskan edemiz legemiz deken muskamak. Çüşünmadım Mana var ketaman. Ketdik mi? Bir tup tut. Bir tup tut. Bir tup tut nin tomirini turtib turibdi. Bir tup tut nin tomirini turtib turibdi. Chiqmayapti. Bir tup tut nin tagida turtib turibdi. Bir tup tut, bir tup tut nin tomirini turtib turibdi. Bir tup tut, bir tup tut nin tomirini turtib turibdi. Chiqmayapti, chiqmayapti. Voy, ona muncha balan kulasiz, oyjon. Kulgingiz hovlini ko'tarib yuboray deyapti-ya. Assalomu alaykum. Aleyküm assalam. Kesenem tez aytasın. Yok yok yok. Bu bilmiydi. Ayt mıydı ayı? Manşlarız görge tuğrayın. Kereyi bulsa uzun burge tuğalam. Kop gittiyle. Küçükken ama bazı iştirmedi bugün. Biraz sağındım ey. Vay. Siz benim ballarım yan sağınasız mı ey? Ben fakat bulanı sağınasım deyip oylarken ben. Benim balamı sağınarken siz de ayı. Anam geteşlep geldim. Anam nikide kaldı. Kudalarım yaxşı yürüşübdi mi? Yaxşı, rahmet. Siz sonra gendin, bir an yaxşı. Hammalari. Sonra var işte. Haligi, mayla, sizlere hala kıtkımı işlerim bari edin. İşlerimi kıvalı ayı. Kani, yürü. Tez ayet şuur geniş yaptı. Tövbe. Buldu. İndi mayını yapkin. Papkeligi savalıyla, hop, arsalarını. Yürüyelim, gittik. Buldu. Şunaqa gaplarding. Şunaqa. Şu kelinimi qosh qog'iga qarab charchadim. Ilgari munchalik emas edi. Mana shu qizim o'qishga ketdi-yu, bolalarni olib keldim. Shu bolalarni olib kelganimdan beri hech ham qosh qovog'i ochilmaydi. Shu jahl qiladi menga, do'q qiladi. Tanimay qoldim kelinimni ya. Qizingiz o'qishini bitirib bolalarini olib ketgan ekan, o'ziga kelib qolar. Hamma gap shunda-da, qizim o'qishi bitdi, bolalarini olib ketdi ham. Battar bo'lsa battar bo'ldi ya, yaxshi bo'lmayapti ya. Buni ustiga yaxshi emas birovning gapini eshitish. Ataylab poylamadim gap, ishoning. Eshitib qoldim. Nuqul eriga shu ketaylik. Yolg'iz yashaylik, mustaqil yashaylik deb qo'ymayapti o'g'limmi? Tushunarli, gap bu yoqda deng. Ha. Mabodo deyman-da endi. Ular alohida yashashsa, siz yolg'iz qiynalib qolmaysizmi? Nega yolg'iz? Yo'q, qiynalmayman. Bolalarim, kechsin demoqchimisiz? Menimcha ularni alohida yashashga bir imkoniyat berish kerak. Yo'q. O'g'lim qiynalib qoladi-da, hali ro'zg'ori tebratmaydi, qiynaladi, bolamga qiyin bo'ladi. Yo, men yordam beraman deyman-ya. Ajoyib siz-a. Qiynalsin, hayotning qiyinchiligini ko'rsin. Alohida yashash oson ishmi?
ijarada tursa ijara puli berish kerak. Ha, de. Qozoni qaynash kerak, ro'zg'or qilish kerak. Ha. O'zi bo'ladimi? Ha, o'g'limga qiyin. Endi meni aytdi dersiz. Alohida yashab ko'rsin. Boshini egib, qo'lini ko'ksiga qo'yib qaytib kelsa ajab emas. Nima dediz? Mayli, roziman. Bo'ldi. Shunday qilamiz. Oyjon, haligi zerikkaningizda-chi, biznikiga borib turing, xo'p? Haligi shirin-shirin ovqatlar qilib beraman. Sizga yoqadigan ovqatlardan. Uxlab qolmayman, oyjon. Mana, oyjon, hozircha hamma narsani oldim. Bo'ldingmi? Qolganlarini kelib olarmiz-a, oyjon. Bo'ldim. Endi mashina kelibdi, tezroq bo'l. Emillisan. Oy endi uzrda, haligi uyingasi tezroq kelinglar. Kunni yorug'da kalti beraman, ketaman deyapti-da. Shunga mayli, oy, yaxshi o'tiring. Kelamiz. Tez-tez kelamiz, ko'rishamiz. Albatta, albatta, oyjon, siz ham boring, biz ham kelamiz. Haligi bo'ldi, yur. Oy. Mayli, sog' bo'ling. Yur, mashina kutib qoldi. Xo'p. Yaxshi qoling, oy. Aman bo'linglar, bolalarim. Qayerda bo'lsangiz ham aman bo'lsanglar bo'ldi. Bir o'zim o'tiraveraman. Durdona, alohida ham yashayapsan. Qalay, bu yashashing o'zingga yoqyaptimi? Mustaqilsan, ozod qushsan, erking o'zingda. Lekin nega baxtli emassan? Nega baxtdan kulmayapsan? Nima yetishmayapti? Nima yetishmayapti senga, nima? O'zing xohlagandek hayotga erishding, lekin nega g'amginsan? Nega ko'zlaring kulmayapti? Qarisi bor uyining parisi bor deb bejizga aytilmagan. Uyimda fayz yo'q. Fayzsiz uylar. Bu uylar meni yashashga qo'ymayapti. Oyjonni xafa qildim. Oyjonimni xafa qilib nimaga erishdim? Hech nimaga. Qaytanga ko'p narsani boy berdim. Bolalarimni buvisiga bo'lgan mehridan judo qildim. Bugun mana ayni daqiqalarda oyjonni juda sog'indim. Juda sog'inyapman. Qaynonamni hayotimda o'rni juda katta ekan. Bechora oyjon, sizdek hokisor, beg'ubor, hamma narsani yaxshilikka yo'yguvchi, hamma narsadan hikmat izlovchi insonni nahot qadriga yetmadim. Men qaynonamni uyiga yo'q, o'z uyimga
aslida u mening chin xonadonim. O'z uyimga qaytaman. Hayotim mazmuni qaynonam, onajonim bilan birga ekan. Men uyga qaytaman. Oy onam. Qaynonam, onajonim, mehribonim. Meni kechiring. Kechiring. Hozir, hozir bolam. Hozir, hozir mana ozgincha qoldi. Voy xudoyim, meyda desa ham kela qolmaydi. Ukanga bunda ha deb qo'ymaysan ha o'g'lim? Ha deb qo'ymaysan ukanga. Ki. Ki bolam, ki. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lamagin. Bo'ldi. Ma. Qilyapsanmi darsingni? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi bolam, bo'ldi. Bo'ldi. Ukanga ha deb qo'ymaysan, ne toba qildim? Hali tayyor emasmi? Tayyor emas. Nima qilishim kerak? Bo'ldi, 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 bo'ldi bolam, bo'ldi mana. Nima endi qovog'ingdan qor yog'yapti endi? Sen qovog'ingdan qor yog'sa, men asabim buziladi-da. Mana asabim buzilmayaptimi? Ha? Hali unisiga qarayman, hali bunisiga qarayman, hali ovqat qilaman, hali yana buchka yeglaring keladi, buchka pishiraman, ko'chaga boraman, magazinga chiqaman, bog'chaga boraman. Nima qilish kerak bo'lsa, hammasini o'zim qilaman, ha? Ey, baqirma. Ya o'zing emasmi? Alohida chiqaylik, alohida chiqaylik deding. Ha mana niyatingga yetding mana. Alohida chiqaylik. Oyimni yolg'iz tasha. Bunda qarashish kerakmi? Xotin bola chaqa bor deysizmi? Nuqul ko'chada bandsiz o'zingizni ishlaringiz. Oyin oxiri yaqinlashyapti. Onasi pul topish kerak, ijara haqqi berish kerak. Hali bunga pampers deysan, ovqat olib keling, non olib keling deysan. Nima qilishim kerak? Uyni erkagimisiz? Uyni erkagi bo'lganda nima qilishingiz kerakmi? Ha pul topishim kerakmi? Bolaga qarab turing, borib kelay bo'lmasam. Bo'ldi, sen ishingni qilgan, o'zim borib kelaman. Bo'pti. Qayga ketyapsiz? Bolani olib turmaysizmi? Hozir tirbandlik boshidan hozir ishga borishim kerak. Men tushunmaysan. Kech qolaman hozir buni bog'chaga tashlasam. Bo'ldi, bo'ldi bolam, bo'ldi, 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 bo'ldi. Jonimga tegib ketdi hammasi bor-ku, jonimga tegib ketdi. Unisiga qara, bunisiga qara, ovqat qil, uyni ishini qil, kirni yuv. Hammasini men qilishim kerak. Ovqatim kuyib ketdi. Choy qaynab quridi. Bolam, bunda turasanmi joyingda, ukanga qaray deysanmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ke bolam, ke, ke, ke. Ke, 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 ke. Bo'ldi, bo'ldi. Alla yo. Bolalar hammasi o'zi bilan o'zi bo'lib ketishar ekan. Ular kichiklik paytlarida mana bu uylarim gavjum, ser shovqin bo'lardi. Juda fayzli davrlarida. Mana endi yolg'iz qolib ketdim. O'g'lim bilan kelinim ketganlariga ham bir oyga yaqin vaqt bo'lib qoldi. Bu men uchun bir yildan ham ziyod vaqtdek tuyulyapti. Qizimni bolalari ham ketishdi. Ha. O'g'ling bo'lsa o'rga, qizing bo'lsa qirga ketar deganlari rost ekanda. Ma'rifatxonni gaplariga kirib noto'g'ri qildim ekan. Bolalarim qaytib kelmasa-chi? Unda men yolg'iz boshim bilan nima qilaman? Nima bo'lsa bo'lar. Bu yog'i endi. Sindi. Mayli, tinch bo'lishsin, omon bo'lishsin. Menga shuni o'zi yetarli. Hozir maoshim chiqsin, olib kelaman. Voy. Qachon chiqadi maoshingiz? Bola kutib turmaydi-yu. Uni ustiga uyda ham ro'zg'orda ish narsa qolmagan. Sabr qil, sabr qil.
sabr qil deyishdan boshqa narsani ham bilasizmi? Sabr qil deb jonimga tegdingiz. Mana chiqaylik, chiqaylik deb quloq miyamni yeding. Mana niyatingga yetding, mana chiqdik. O'zingni o'zing qara endi, bolalarga qara. Endi yordam qiladigan oyim yo'q mana. Hayoting uchun kurash. Tavba qildim, hayoting uchun kurash. Bu nima deganingiz? O deganim, yashash uchun kurash deganim. O'zing mustaqil bo'l, tushundingmi? Qara bolalarga. Bo'pti. Dadasi. Yuring. Uyga qaytaylik, siz ham qiynalib ketyapsiz. Men ham qiynaldim, to'g'risi. Bolalarimchi, bu jonsini sog'indi. Qaysi yuz bilan boramiz endi? Nima deymiz oyimga? Bilmadim. Nima qilib bo'lsa ham ketaylik. Bolalarim bu jonsini juda sog'indi. Iltimos. Sen borsang boror, men bormayman. Qaysi yuz bilan boramiz? Ketamiz. Tushundingizmi? Ketamiz. Siz ketmasangiz ketmang. Men baribir ketaman. Mayli, borsang boraver, lekin men bormayman. Odam masal yuz bo'lish kerak, vijdon bo'lish kerak. Mana niyatingga yetding. Endi qara bolalarga. Bo'pti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hech qayerga ketmaymiz ajon. Birga yashaymiz. Nimasini aytasiz? Bag'rim to'lib qoldi. Mayli, mayli. Baxtingizga ko'z tegmasin. Bolalar tushirib yetishgan bo'lsa bo'ldi eng asosiysi. Nevaralarim yugurib yurishibdi. O'g'lim, qizim yonimda. Hayotim tinch. Bundan ortiq baxt bormi insonga? Mayli, mayli, Kamilaxon. Salomat bo'ling, tinch bo'ling. Bizga boshqa nima kerak? Ha? To'g'ri. Barisga shukr. Bo'sh vaqtingizda bir aylanib keling, bizikiga mehmon bo'lasiz. Ha, endi tadbirimiz natija berganda juda xursandman. Salomat bo'ling. Ha, rahmat. Xayr. To'g'ri. Tinch hayotga nima yetsan?